Allohim meni o'z uyiga chaqirib mehmon qilib, yana o'zi suygan bandasiga zavja qildi. Sog'diyona Azimova Madina shahridan ko'rinish berdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Solihalarim, yaxshimisizlar, tuzumsizlar? Darsni ko'pchilik yozibdi. Agar Makkada bo'lsangiz, bemorlarga sog'liq, farzand talablarga, farzand mushkuloti borlar uchun mushkul oson bo'lishligi. Bir narsa aytaman, solihalarim. Alhamdulillah so'zining mo'jizaviy bir premyera desam ham bo'ladi. O'zimdan ko'rsangiz bo'ladi. Chunki yo'q narsaga ham, bor narsaga ham shukr qilmoqlik Allohning barcha rizq eshiklarini, barcha ne'matlarini oldingizga to'kib qo'yadi. Allohim meni o'zini uyiga chaqirib, mehmon qilib, o'zi suygan bandasiga zavja qilib va o'zini oldiga chaqirib olgan. Hozir men Makkada emasman, Madinadaman. Inshaalloh Xudo xolisa sizlar uchun xayrli bo'ladigan kontent ishlashga harakat qilaman.